Yangi Ariq 24 kanali. Yangi Ariq 24 kanali. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, Yangiariq 24 ni doimiy kuzatuvchilari. O'zlarimizni Yangiariqni markazida joylashgan Tandira tovuqni bilamadingizlar. Agar bilmasangizlar, bugun sizlarga shuni tanishtirib o'taman. Bu yerni manziliga keladigan bo'lsak, do'stlar, bu yo'lni ko'pchilik odam biladi. Ya'ni bu yerni avtobazni yoni desa biladilar. Bu yon tarafimiz yana gulli korpuslar, Kiropa ketaverish yo'l. Yana bunda ko'rib turganlaringiz svetofor, avtobazni svetofori. Xo'p, bu yerda tandira tovuq pishadi, do'stlar. Yangiariqda tandira tovuq nerda pishadi deb qiziqsangizlar, aynan shu yerda pishadi. To'ylar ham заказ oladilar va qolaversa доставка xizmatlari ham bor. Undan tashqari, do'stlar, yana bir narsani eslatib o'taman. Bu yerda fast foodlar ham bor, do'stlar. 7/24 xizmatingizda bo'ladi. Bemalol kelib shu yerda o'tirib yeyishsangizlar ham bo'ladi yoki uyga доставка ettirsangizlar ham bo'ladi, do'stlar. Tandira tovuq to'y va bazmlarga buyurtma qabul qilamiz. Доставка tekin. Доставка si tekin ekan. Ko'rib turganlaringiz 77 lik 092 14 74. Уже bildingizlar orientirini. Endi sizlarga, do'stlar, yon tarafda hozir tayyor, свежий pishib turgan tovuqni ko'rsatib o'taman. Eldorbay. Issiq ekan. Buni bir ochib ko'rsatib bering hali shuni. Hozir sizlarga свежий pishib turgan tayyor tovuqni ko'rsatib o'taman. Vay vay vay, isine qaranglar buni, do'stlar. Turishına qaranglar buni. Mana, do'stlar. Shuni ko'tarib olib bo'ladimi? Bo'ladi. Birisini olib bir ko'rsating shuni. Обед vaqti to'g'risi nov yeyman, nov yesam bo'ladi deb o'tirmaysizlar do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek. Mana, do'stlar. Tandira tovuq. Necha so'm bir donasi? 80 ming so'm. 80 ming so'm. Juma kunlari 70 ming so'm. Juma kuni 70 ming so'm, ang? Ulug' ikkisida farqi bo'ladimi? Yo'q, штук 80 ming so'm. Штук 80 ming so'm, ang? Ko'rib turganlaringiz do'stlar. Bu yerga aytganimdan kelib yesangizlar ham bo'ladi yoki доставка ettirsangizlar ham bo'ladi. To'ylar ham, tashkillar ham, uylaringizga ham ish qilib aytsangizlar bo'ladi, do'stlar. Aynan shu bolani o'zi pishirib beradi. Pastda telefon nomerlari bo'ladi. Bemalol telefon urib. Hozir bu tayyor, bu pishdi bu, to'g'rimi? Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek tayyor. Bu ikkinchi tandirmi? Do'stlar. Nechadan nechadan ishlaysizlar? O'nlardan boshlanadi. Ava. 9 o'nlar. 9-10lar adam. Men 7/24 deb aytdim lekin. Bemalol telefon uraverasizlar dedim 7/24. Bo'laveradi. Yana, do'stlar, ko'rib turganlaringizdek gap bo'lishi mumkin emas. Yesam buni mazza. So'lanman buni. Yo'q, yo'q. Yana nima bor? Yana endi xudo xolasa tandir somsani qo'yatimiz ertadan tandir somsa. Fast foodlar bor axir. Fast foodlar bor, hot dog bor, lavash bor, Ha. cheese bor. Tandir Zakaz beraveradi. tandira somsa xudo xolasa bo'ladi. Ertadan bo'ladi xudo xolasa. Ertangdan tandira somsa bo'ladi ekan. Ko'rib turganlaringizdek bemalol shu yerga kelishlaringiz mumkin. Orientirni bildingizda. Обед vaqti ya uyda o'tirib nov yesam bo'ladi yoki bo'lmasa bir yerda ishda o'tirib nov yesam bo'ladi deb o'ylanib o'tirmaysizlar. Bir dona tovuq ham necha odam do'yadi? 4 odam o'rtacha olib boradi. 4 Do'yadi. 3 odam do'yadi. Do'yadi. 4 odam o'rtacha olib boradi. 80 ming so'mga 4 odam to'g'risi do'yadi bo'lsa, ha? Bittasi o'tirib olib 4 odam yetib qoladi. Полный bo'ladi. 20 ming so'mdan tushar ekanda, do'stlar, 20 ming so'mga qonlaringiz do'yadi. Ina berni ichan tarafi ko'rib turganlaringizdek xudo xolasa. Isi yomon etdi uni. Ne? Ye, mazasini, to'shnisini aytaman. Bismillah. Gap bo'lishi mumkin emas do'stlar. Bemalol kelib, yeb ko'rib, bahosini bersangizlar bo'ladi. Telefon nomeringiz 77lik 77lik 092 092 14 74. 74. Bemalol telefon urishlaringiz mumkin bo'ladi. Dostavka xizmatlari ham bor. Ha, yana bir narsani aytib o'taman. WhatsApp, Telegram bormi shu nomerda? Rossiyada yurgan og'alar, akalar, uylaringizga shunday obed vaqtida tovuq beraman desangizlar, aynan shu bolani o'zi WhatsApp, Telegramlari bor. Rossiyadan o'tirib ham kartasidan pul tashlab berib ham falon yerdagi adresdagi uyga olib borib ket uka desangizlar, bemalol o'zi olib borib beradi do'stlar. Rossiyadan chiqqanlar uchun bonusini 1.05 kolasini ham qo'shib beradi. Qo'shib berib bilasanmi? Ha do'stlar. Lekin uni aytmadi, o'zim aytib berdim sizlarga. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Hammangizni shu yerda kutib qolamiz. Hali toza ish boshladilar. Fast foodlari bor, tandıra tovuqlari bor. Ertang tandıra somsalar ham bo'ladi ekan do'stlar. Hammangizga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xolasa Eldarbekni поддержка etib, yataga tupurmanglar. O'zlarimizni yangilikning bolasi. Ukamizni bir поддержка etib beraylik. Rahmat katta. Yangi Ariq 24 kanali. Yangi Ariq.